uylanmoqchi bo'lgan yosh yigitlarga yoki farzandini uylanmoqchi bo'lgan otalarga tegishli gap. O'zimga ta'sir qilganligi uchun shuni sizlarga ham aytib berishlikni maqsad qildim. Agar sen ey yigit uylanishlikni, oila qurishlikni xohlasang, sen ayollarni qidirmagin. Sen xotin qidirmagin. Lekin sen haqiqiy mart erkaklarni qidirgin dedilar. Uylanmoqchi bo'lsang sen xotin izlama, ayol izlamagin. Haqiqiy mart rujulati bor haqiqiy rijollarni, haqiqiy erkaklarni qidirgin. Haqiqiy mart erkaklarni uyida ayollarning eng yaxshisini, dunyoning eng soliha, eng odobli, eng itoatlik ayollarini topasan. Bas dediler ki, ey otalar, kızlarınızga mahkam turin. Kızlar tarbiyası borasi da jiddiroq bo'ling, e'tiborli bo'ling. Çünkü sherlar qo'riqlab yotgan daraxtlarga maymunlar hiç qachon osilmaydi. Sher qo'riqlab yotibdi mi o daraxtni tagida, sher qo'riqlayotgan daraxtga maymunlar osilmaydi. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun uylanmoqchi bo'lgan yigitlar bizda gap bor, onasini ko'rib qizini olgin deydi. Lekin yana bitta narsa, qaysi bir xonadonda erkak kishini birodarlar o'rni bo'lsa, gapi o'tsa, xotinga qul bo'lmasa, xotin quli bo'lmasa, o'shani qizini olavering. Kam bo'lmas, baraka topas. Lekin qizi qori ekan, boshqa ekan, itoatli ekan, xotini unaqa ekan, bunaqa ekan desangiz-u, shunisiga e'tibor bersangiz-u, u bechora erkak kishini uyida o'rni bo'lmasa, xotin nimasi xom bo'ladi, xom bo'ladi deb xotini qaqa haydasa oldiga tushib yugurib ketaveradigan bo'lsa, nima bo'ladi? O'sha qiz shuni ko'rib katta bo'lgan. Otasini enasi burnidan ip o'tkizib olganligini ko'rgan. U ham nima qiladi? Ertaga sizni boshingizga chiqadi, burningizdan ip o'tkizib olaman deydi. Nima qiladi? Sizni qul qiladi o'ziga. Shuning uchun uylanmoqchi bo'lgan kishilarga nasihat shuki dedilar. O'g'lini uylanmoqchi bo'lgan otalarga nasihat shuki, siz ayollarni qidirmang, erkaklarni qidiravering. Haqiqiy uyda xotiniga, qiziga, bala chaqasiga gapi so'zi o'tadigan kishi bormi? O'shani mahkam ushlang, o'shanga quda bo'ling, o'shani qizini olib bering o'g'lingizga. O'g'lingiz baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi. Chunki haqiqiy sherlar qo'riqlab turgan daraxtga maymun osilolmaydi. Siz shunaqangi chiroyli qilib qizingizni tarbiya qilib, qizingizga jiddiy e'tibor berib qarang. Yana gapimiz oxirida shunaqangi narsaki, qizlarni tarbiyasi borasida vaqtlaringizni olsam ham esimga kelib qoldi, aytib qo'yay, juda ham zarur bo'lgan narsa. Bizda shunaqangi narsa borki, omilarni ichida endi johil, ilmsiz odamlar, dinini yaxshi tushunmaydigan odamlar bor. Qizi bor kishilar nima deydi? Ko'chaga chiqsin qizing deydi. Ko'rsin qo'ni-qo'shning, mahalla ko'y ko'rsin, qizing borligini deydi. Uyga qamab qo'yib uni ro'molini o'ratib ko'chaga chiqarmasang, qiz borligini kim bilib keladi bekka? Chiqsin bir ko'chaga chiqib ko'p yursa, ha buni qizi bor ekan, betdan bir qiz kirib chiqib yuribdi deydi-da, keyin sovchi keladi degan johiliyatni bir odatlari bor. Ulug'lar aytadilarki, ey inson, mana bu xudo bergan san aqlingni bir ishlatgin. Bir qishloqda yoki bir mahallada palon joyga bir xazina ko'milgan ekan deilsa, nima bo'ladi? Bir joyda bekitib qo'yilgan, yashirib qo'yilgan xazina bor ekan shu mahallada desa, nima bo'ladi desa, u yashirib qo'yilgan o'zi. Hamma ketmonini lapatkisini ko'tarib kelib, o'sha xazinani nima qiladi? Topaman deuradi. Sani qizing ham u bir gavhar misoli u. Uni qancha yashirib,
izozlab xazinani qancha yashirsang, uni xaridori shuncha ko'payaveradi. Qanchalik xazina ko'p yashirilgan bo'lsa, uni xaridori, uni talab qiluvchi, uni istovchi odamlar deydi ko'p bo'ladi. O hammani oldiga chiqib o'zini ko'z-ko'z qilgan odamni qadri, uni qiymati, uni bahosi bo'lmaydi. Sanam qizingni shunaqangi yashirib, nomahramdan ehtiyot qilib, avratini bekitadigan, boshiga ro'molini o'raydigan qilib tarbiyalab qo'yavergin. Xuddi xazinani izlagandek kelib, qidirib, o'zi haqiqiy o'sha erkaklar topib ketaveradi, deydilar.